Assalomu alaykum. Hurmatli talabalar, demak sizlar bilan ushbu berilgan sinf stajini ko'rib chiqamiz. Ichki zo'riqish kuchlarini qurishi. Demak, avvalo tayanch aksiyalarini belgilab olamiz. Demak, A nuqtada vertikal hamda gorizontal reaksiyalar hosil bo'ladi. B nuqtada qo'zg'aluvchan sharnirli bog'lanishda faqatgina bitta noma'lum tayanch aksiya hosil bo'ladi. X o'qiga proyeksiyalaymiz. X yo'nalishi bo'yicha o'ng tomonga h musbatdan, chap tomonga esa x yo'nalishi bo'yicha taralgan yuk. Kuchga aylantiramiz, taralgan masofasini ko'paytirib va x o'qini muvozanatini yopamiz. Demak, bu ifodada gorizontal reaksiya bizda 20 kilonewtonga teng bo'ldi. Topilgan tayanch aksiya miqdorini berilgan tizimga ko'chiramiz. A nuqtaga nisbatan moment olamiz. Demak, bunda sol selkasi yo'nalishi bo'yicha aylangan kuchlarni musbat, teskari aylanganlarni manfiy. Demak, A nuqtaga nisbatan taralgan yuk sol selkasi yo'nalishi bo'yicha aylanadi. Q ko'paytiruv 5 bizda kuch bo'ladi. Ko'paytiruv 2,5, ya'ni 5,5 shu kuchcha yelkasi bo'ladi. Berilgan moment sol selkasi teskari yo'nalgan manfiy va noma'lum tayanch aksiya sol selkasi teskari yo'nalgan va B ko'paytiruv, demak, yelkasi 6 ga teng barobar 0. Demak, bu ifodadan bizda VB hisoblasak 5 kilonewton chiqadi. Ushbu qiymatni kelib o'rniga qo'yamiz noma'lum tayanchni. B nuqtaga nisbatan moment. Davom ettiramiz. B nuqtaga nisbatan moment olishdi. Demak, sol selkasiga teskari yo'nalishda taralgan yuk, q ko'paytiruv 5 kuch va 2,5 yelkasi. Sol selkasi teskari yo'nalishda berilgan moment. Sol selkasi yo'nalishida endi A nuqta B nuqta atrofida gorizontal reaksiya aylanadi. Musbatdan yelkasi esa 5 metrga teng. Va sol selkasi yo'nalishi bo'yicha aniqlayotgan noma'lum reaksiyamiz va A ko'paytiruv yelkasi 6 barobar 0. Demak, bu ifodadan V ani qiymati bizda minus 5 kilonewton chiqadi. Demak, V ani miqdori musbatdan 5 kilonewton yozamiz. Chiqqan manfiy ishorani esa yo'nalishga berib yuboramiz. Dastlabki yo'nalishga x qo'yib, bu yo'nalishni teskari qarama-qarshi yo'nalishga o'zgartirib qo'yamiz. Topildi hamma noma'lum reaksiyalar. Endi y o'qiga proyeksiyalagan holda topilgan tayanch aksiyani tekshirib olamiz. Demak, pastga yo'nalgan V A, yuqoriga yo'nalgan V B. Boshqa y o'qda kuchi berilmagan uchun 0 bilan yopamiz. Ko'rib turganingizdek, minus 5 plus 5 0 bilan topilgan noma'lum tayanch aksiyalar to'g'ri ekanligi kelib chiqdi. Endi ichki zo'riqish kuchlarini topishga o'tsak bo'ladi. Buning uchun berilgan sinf stajini uchastkalarga ajratamiz. Birinchi qirqim. Demak, bu bizda Z1 uchastka bo'lsin. Ikkinchi qirqim. Bu bizda Z2 uchastka bo'lsin. Va uchinchi qirqim. Bu bizda uchinchi uchastka bo'lsin. Ishora qoidalarini
eslatib o'tamiz. Demak, kundalin kuch uchun. Garizontal serjillarda yuqorisini musbat, pastini manfiy belgilaymiz. Vertikal serjillarda esa chap tomonini musbat, o'ng tomonini manfiy belgilab olamiz. Eguvchi moment uchun esa taralgan kundalin kuchga qarama-qarshi yo'nalishda musbat tomonda manfiy, manfiy tomonda musbat yoki pastki tola cho'zilsa musbat, yuqori tola cho'zilsa manfiy. Vertikal serjillarda esa chap tomonni manfiy, o'ng tomonni musbat ko'rinishda qabul qilib olamiz. Epyura chizganda ham xuddi shu ishora qoidasiga amal qilgan holda chizamiz. Bo'ylama kuchlarda esa bo'ylama kuchlarda serjinni sıkuvchi kuchlar manfiy, cho'zuvchi kuchlar musbat qabul qilamiz. Qabul qilingan vertikal serjillarda ham xuddi shunday sıkuvchi kuchlar manfiy, cho'zuvchi kuchlar musbat. Shu ishora qoidalariga binoan uchastka tenglamalari va epyuralarni quramiz. Birinchi uchastka Z bizda qiymat qabul qiladi 0 dan 6 metrgacha. Bo'ylama kuch qirqim bo'yicha bizda gorizontal reaksiya yo'nalgan. Qirqimni ushlab turib ko'rsatilgan yo'nalish bo'yicha yo'naltirsak, bu serjin bizda siqiladi. Ishora qoidasiga binoan minus HA ga teng. Kundalin kuch serjinni o'qiga kundalin yo'nalgan kuchli y o'qida yotadi. Bu holda gorizontal serjinda y o'qi bo'yicha VA yo'nalgan. Qirqimni ushlab turib berilgan nuqtadan VA ni pastga yo'naltirsak, bu qirqim qirqim atrofida sol selkasi teskari yo'naladi. Ishora qoidasi bo'yicha minus VA ga teng bo'ladi. Va eguvchi moment qirqimni ushlab turib pastga yo'naltirsak, bu serjin bizda bu ko'rinishda, qavarq ko'rinishda egiladi va serjinni yuqori tolasi cho'ziladi. Yuqori toli bizda manfiy ishorani beradi. Minus va a ko'paytiruv z bor. Bu bizda birinchi uchastka ifodalari. Ikkinchi uchastka z bizda qabul qiladi qiymat 0 dan 3 metrgacha. Bo'ylama kuch serjinni siquvchi yoki cho'zuvchi hech qanday kuch yo'q, 0 ga teng. Serjin bo'yicha kundalin yo'nalgan kuchlar ham 0 ga teng. Eguvchi moment bizda berilgan tashqi moment juft kuch bo'ylama kuchga ham kundalin kuchga ham proyeksiya bermaydi. Endi eguvchi moment ifodasi berilgan moment pastdan yo'nalganligi sababli bu pastki tolani cho'zadi. Ishorasi musbatdan m ga teng bo'ladi. Uchinchi uchastka z uch qiymat qabul qiladi 0 dan 5 metrgacha. Bo'ylama kuch serjinni siquvchi cho'zuvchi kuch sifatida VB berilgan. VB bor. Qirqimni ushlab yuqori yo'naltirsak, serjin bizda siqiladi va VB ning ishorasi manfiyligini olamiz. Kundalin kuch qirqimga nisbatan kundalin taralgan yuk berilgan. Qirqim atrofida chap tomonga yo'naltirsak, bu qirqim soz selkasi yo'nalishi bo'yicha aylanadi va taralgan yukka ishorasi musbatdan qu ko'paytiruv z uch bo'ladi. Qu taralgan yuk masofasiga ko'paytirib kuchga aylantiramiz. Eguvchi moment taralgan yuk yo'nalgan qirqimni ushlab turib o'ng tomonga yo'naltirsak, bu ko'rinishda egiladi va o'ng tomoni cho'ziladi. Qabul qilingan ishora bo'yicha buni ishorasi musbatdan qu ko'paytiruv z uch kuchi bo'ldi. Z3 taqsim 2 yelkasi bo'ldi. Endi epyuralarni qurishga o'tamiz.
epyurasini quramiz. Birinchi uchastka bo'yicha bo'ylama kuch minus ha ga teng, ifodasi minus 20. Uchastkani boshida ham, oxirida ham minus 20 ga teng. Minus ishorasini ko'rsatib qo'yamiz. Ve stejen okuge perpendiküler bölgen zorukış çizgilerini otkuzamız. Demek bu miqdar bizde manfiden 20 geteyim. İkinci uçeske boyunca 0 geteyim. Bu stejen deyip yura hasılı bölmeydi. Üçüncü uçeske de minus vb. Yok ki bu mesela kıymet miqdarda minus 5 kN geteyim. 20 ga nisbatan mashtablangan holda minus 5 ni ko'rsatamiz. Demak bu miqdor manfiydan 5 ga teng. Bu bizda bo'ylama kuch epyurasi bo'ldi. Kilonewtonda qurdik. Kontinent kuch epyurasiga o'tamiz. Birinchi uchastka bo'yicha minus v a ga teng. Minus v a'ni ko'rsatamiz. Uchastka boshida ham, oxirida ham minus v a yoki bo'lmasa minus 5 ga teng. Solni ishora ko'rsatmaymiz. Solni ishorasi epyura ichida ko'rsatilgan. İkinci uchastka bo'yicha kondolin kuch 0 ga teng. Uchinchi uchastka bo'yicha qz. Z ga 0 qiymat berganimizda 0 ga teng. Z ga 5 berganimizda 5 ga to'r bo'yicha bu mana 20 ga stejinning oxirida 20 kN ga teng. 0 dan 20 kN ga bordi. Ishorasini epyura ichida ko'rsatamiz va o'qqa perpendikular bo'lgan zo'riqish chiziqlarini o'tkazamiz. Bu bizde kondolin kuch epyurası bo'ldi. Kilonewtonda kurduk. Ega uch moment epyurasiga o'tamiz. Birinchi uchastka bo'yicha VAZ, Z ga 0 berganimizda chiziqli bo'lgan uchun ikkita qiymat beramiz. Uchastka boshi va oxirini. 0 berganimizda 0 ga teng. 6 berganimizda de 6 kere 5 bo'yicha bu yuqori tolani cho'zgan minus 30 yoki ishora qoidasiga qarasak manfiylarni yuqorida ko'rsatamiz. Minus 30. Son ishorasini qo'ymaymiz. Yuqori toli cho'zilganini bildiradi. Epyurada ham ko'rsatmaymiz ishorani. Manfiy musbatli bu epyuralarni farqlash uchun qo'ygan edik. İkinci uchastka bo'yicha M musbatdan 20 ga teng, pastki toli cho'zilgan. 20 ni pastda ko'rsatamiz. 30 ga nisbatan mashtablab qo'yamiz 20 ni. Uchastkani boshida ham, uchastkani oxirida ham 20 ga teng. Bunda ham ishora ko'rsatmaymiz. Cho'zilgan tomonini epyura qursak bo'ldi. Uchinchi uchastka bo'yicha QZ kvadrat taqsim 2. 0 berganimizda 0 ga teng, 5 berganimizda de buni miqdori bizda 50 ga teng bo'ladi. Kondolin kuch 0 ni kesib o'tmagani uchun 3-chi nuqta sifatida 2.5 ni berib yoki bo'lmasa taralgan yuk chap tomonga yo'nalganidan 0 dan 50 ga bordi. Uchastkaning oxirida chap tomonga egik qoldi. Epyurani egri sirt bilan chegaralaymiz. Zo'riqi chizuvlarni kondolin kuchga nisbatan perpendikular yo'naltiramiz. Bu bizda eguvchi moment epyurasi bo'ldi. Bu epyura bizda kilonewton metrda qurildi. Agar kondolin kuchi bizda 0 ni kesib o'tgan edi, unda 0 ni kesib o'tadigan masofani kondolin kuchi 0 ga tenglab topar edik. 0 ni kesib o'tgan masofani qiymatini eguvchi moment ifodasiga qo'yib maksimal egilishini topgan bo'lar edik. Bu misolda maksimal egilish
nolni kesib o'tmagani uchun berilmagan. Tugun tekshiruv orqali berilgan misolda statistik tekshiruv o'tkazamiz. Birinchi, bo'ylama kuchayib yurasidan miqdorlarni olamiz. Bo'ylama kuch bo'yicha miqdorli chap tomonda serjin minus 20, serjinni siquvchi ko'rinishda 20 ni yo'naltiramiz. O'ng tomonda epyura chiqmagan, bunday zo'riqish nolga teng. Pastki serjinda manfiydan 5 chiqqan tugunni siquvchi ko'rinishda mana 5 kilonewtonni qo'ydik. Endi kundalin kuchdan ifodalana olamiz. Chap tomonda serjin tugunda manfiydan 5 bilan tugagan. Demek bu strelkan tugunga nisbatan sol strelkasiga teskari yo'naltirsak, manfi 5 ni ko'rsatgan bo'lamiz. O'ng tomonida epyura chiqmagan, 0 ga teng. Pastki serjin esa serjin oxirida 20 kN musbat bilan tugagan. Demek tugunga nisbatan musbat sol strelkasi yo'nalishi bo'yicha 20 kN ni qo'yamiz. Eguvchi moment epyurasiga o'tib, eguvchi momentlarni olamiz. Tugunning oxiriga tugagan qiymat yuqori tog'larni cho'zgan 30 man tugagan. Mana yuqoriga nuqtani belgilab, pastki 30 ni qo'ysak, yuqori tog'larni cho'zgan 30 ni ko'rsatgan bo'lamiz. O'ng tomonda serjin tugunda 20 bilan tugagan, pastda pastki nuqtasini qo'yib, yuqoriga 20 kilometr qo'yamiz va pastki tog'li cho'zilgan 20 ni ko'rsatgan bo'lamiz. 50 bizda o'ng tomonda chiqqan, o'ng tomonda nuqtasini ko'rsatdik. Qarama-qarshi tomonda strelka bilan 52 ni qo'ydik. Demak, o'ng tomonni cho'zgan 50 ni ko'rsatgan bo'lamiz. Hisoblaymiz, x o'qi bo'yicha muvozanat tenglamasini muvozanatini tekshiramiz. O'ng tomonga yo'nalgan 20, x o'qi bo'yicha pastda chap tomonga yo'nalgan 20 bor. Va x o'qi muvozanatda turibdi. Y bo'yicha tekshiramiz. Pastga manfiydan 5, yuqoriga musbatdan 5. Boshqa y o'qida kuchlar yo'q. Muvozanat tenglamasini yopamiz va y o'qi bo'yicha ham muvozanatda turganini ko'rsak bo'ladi. Tugunga nisbatan moment tekshiramiz. Sol selkasi teskari minus 30. Sol selkasi yo'nalishi bo'yicha musbatdan 50. Sol selkasi teskari manfiydan 20. Tugunga nisbatan momentli yig'indisi ham 0 ga teng bo'ldi. Demak, statistik tekshiruv to'g'ri chiqdi. Bu degani ishlangan misol to'g'ri ekanligini bildiradi. Shu bilan misolimizning nihoyasiga yetdik.